Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Nurbek, yaxshimi? Alaykum salam. Yaxshimi, siz kirga solingiz, yaxshimi, chechmi, yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bizlar hammaga assalomu alaykum. Mana Nurbek bozorchi xonadonida 2 ta sigir olib keldim o'tkiraga. Ajoyib sigirlarda mana. 15 litr suti bor o'tkiraga. Gavaz mollari, gavaz. Valdi yeb ichish, sog'liq, hamma narsani sog'dirish, hamma narsasi ajoyib o'tkiraga. Do'stlar, mana Samarqandda eng zo'r mollar Nurbek aka xonadonida bo'ladi. Ona bollar. Vabshe dahshat, ko'z tuymasin. Tutomlari aytib beraylik. Vabshe joyi. Bitta tishini ko'rsatib o'ting. Tishlari ham joy-joyda. Hali qarigani yo'q mana. Yosh mollar. 15 litr suti bor ekan bolasi, navosi ajoyib. Bir uyda navosi bor mi desa? Uyalmay bor deb ha? Nasib bo'lsa navos bo'lsa navos bo'ladi. 20 million xudo xolosa sotishadi mana shuni. Buzoqcha paytida 20 million sotishar ekan. Buzoqcha paytida. Buzoqcha aytor qilyapsizmi o'tkir aka? Bu buzoqcha har tomonlama kelishgan, buzoqcha yomon. Hali hatto 10 kunlik buzoqcha. Chiroyli ekanda, ha, olib ekan mana. Shuvit navosga qo'yilganmi bilmadim. Buzoqcha ajoyib o'tkir aka. Bu mol o'tkir aka bahosini aytib o'tsak bir nima alashmoqchi bo'lmasin. 23 million so'm mana sigirimizga baho qo'yilyapti. Shu vaqtda shuning o'zida 25-27 baho qo'yganimizda 23 baho qo'yyapti. Mana. Yana savdosi bor Samarqand viloyati bo'lib dastavka bepul. Bepul ha? Bepul. Bepul do'stlar mana. Mol yemasa, ichmasa, sog'dirmasa, aytgan sutimizni bermasa hafta ichida bepul pulini qaytarib olib kelamiz aka. Hech kim bu sudga tushmaydi. Bu sigirimiz mana nechta suti bor buni? 10 litr suti bor aka. 10 litrga suti bor mana do'stlar. 10 litr suti bor. Yomon emas, tutomlari joy-joyida, mana qora. Mana aka, do'stlar, qo'ymoqli sigir mana shu sigirim. Juda ham qo'ymoqli o'tkir aka, mana tishini bitta ko'rsatib o'ting o'tkir aka. Mana. Ko'pchilik akalarimiz Rossiyadan turib olishadi, tishlarini ko'rsatib ko'rib olsin. Hali yosh. Bugun bitta amakiga savol berdim-da. Sigir nechta tug'adi dedi. Men 26 yoshmi, 23 yosh yashagan sigirim bor edi dedi. Men ham o'tkir aka bitta videoda agar esingizda bo'lsa aytib o'tgandim, 25-da 26 tug'gan sigirni bilaman. Ha, ha, ko'ryapman. Mana aka, navos shansi. Navoslar aka ajoyib. Uzoqchalarga gap yo'q, soppa sog'lom. Ikkalasi ham kuchcha aka, sog'lom o'ynab turibdi aka. Bu kuchchalar ajoyib aka. Sigirlar yosh. Ajoyib. Qari sigir emas. Mana. Sizlar joy-joyida 10 litrga 15 litr suti bor, ikkalasi ham navoscha. Sigirlar qaymoqli sigir. Mana. Sigirlar juda ham ajoyib o'tkir aka. Ikkalasi ham juda ham ajoyib. Mollar yeb ichish sog'lig'i hamma narsasiga ega garantiya beramiz. 23 million. 18 million so'm. 18 million so'm mana shu sigirimiz. Qora sigirimiz do'stlar. Ona bola. Sog'lig'i garantiya. Uydan olib borib, uyingizga olib borib tashlaydi. Dostavkalar bespulatni. Demak, kelishilgan narxlarda bo'ladi. Chet tildagi akalarimiz ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Telefonda agar ko'tarolmay qolsak, Zaynet bo'lsa yoki uyda molga odam bo'lsa, WhatsApp, Telegram orqali yozib qo'ysin, albatta javob qaytaramiz o'tkir aka. Hammaga imkon qadar hammaga javob qaytaramiz. Sigirlar ikkalasi ham aka shu yaxshi ro'zg'orbob sigirlar. Kim bo'lsa baraka topadi. Nurbek aka shu o'rinda mana ko'pchilik so'rashadi-da mana. Tutomlari qanday, tippaydimi, unaqa bunaqa deydimi, so'q. Ko'raka uyga kirib savob olishadi, endi ko'rsatamiz. Mana aka sigirlarni sog'ib ko'rsatish mumkin emas, ko'pchilik odam sigir sog'ish erkak kishiga ayb emas. Bozorda odamni ustidan kelganday bo'ladi, ta sigir sog'ishga odam uyalib qoladi keyin. Sigir sog'ishga ayb emas, erkak kishi yoki ayol kishi sog'sin degan joyi yo'q. Men bu sigir sog'ishdan yoki ijtimoiy tarmoqda sigir sog'ib ko'rsatishdan uyalmayman endi. Faqat ko'pchilik odam tushunmaydi mana aka. Sigirlar aka juda ham yuvosh aka. Oyoq ko'tarsa yo boshqa narsa qilsa. Faqat aka yana bitta narsani aytib o'taman aka. O'tkir aka, juda ko'p holatlarda bu uyda bu gayuk, qo'shnur bilan. Yana ko'rsatib qo'yaman buni. Sigirni qo'shnisiga ko'rsatadi aka, birovlarga ko'rsatadi aka, chiroyli sigirlar bo'ladi aka. Sixlantiradi. Sixlantiradi. Bu sigirni hozir bolasini agar edi qilib hozir tortib ko'rsataman. Sixlantiradi aka. Sixlangandan keyin mol yurib ketadi. Ozgina tepkich bo'lib qoladi, boshqa narsa bo'lib qoladi. Shu imkon qadar shu molni olgandan keyin birovga ko'rsatmay shu uyda og'ilda saqlagan ma'qul. Shu ko'zikkan mollarni juda ham ko'p ko'rdim o'tkir aka. 20 kun, bir oydan keyin ham mollar sog'dirmay qolgan vaziyatni ko'rdik. Ko'zikadi, molda ko'z bor narsa aka. Shuning uchun imkon qadar mollarni olgan odam
Yaxşı şəraitdə. Kilada ütkirəkəni sağıb, bir də bir mələ sağıb kürşədi, bolasını deydirib, sağıb kürşətəmən ütkirəkə, yib içişini kürşədi. Mələr 100% əkə yaxşı garantiyalı mələr. Dostlar, dostlar, mən şəkərəndə rəqəmlərəkə bir mələ mələş qılamız. Mələ sigirlər udarlar kildi. Xonadınlarımız gəməz. Katta-katta sigirlər, sütlərəyəm cöy-cöydə. Narma. Özümüzü qəvaz mələr, qüştör mələ bələr. Buzoqçılarəyəm, dostlar. Xıda qalasa, 6 ayda 10 milyon nəzə sot edəkən bələr. Nurbəkə, şizgə olma, çərçəmək. Məyləkə, sizgə xəmə rəhmət, sağ olayım. Xoq.